Tarixdagi eng yaxshi kaskadyor, har bir zarbada jonni xatarga qo'ygan afsona. Bugun sizlar bilan Jeki Chan ishtirokidagi eng yaxshi top 5 ta filmni ko'rib chiqamiz. Bugungi reytingimizda 5-o'rinni Men kimman filmi egallaydi. Ushbu filmda Jeki Chan xotirasini yo'qotgan razvedka jangchisi rolini ijro qiladi. Menimcha Jeki Channing ommaga mashhur qilgan filmlardan biri ham shu. Reytingimizda keyingi o'rinni Chaspik, ya'ni Tig'ispayd filmi egallaydi. Komediya va jangni bir ritmda olib borish faqatgina Jeki Changa xos, ayniqsa Kris Tucker bilan ijrosi bu shunchaki shedevr. Keyingi o'rindagi film Sarxush ustoz, ya'ni Mast ustoz filmi. Ushbu film Tom Manoda Jeki Channi butun dunyoga mashhur qildi desak adashmagan bo'laman. Bugungi reytingimizda 2-o'rinni Karate bolakay filmi egallaydi. Ushbu filmda Jeki Chan jangchi emas, aksincha jang san'atini o'rgatadigan ustoz sifatida rol ijro qilgan. Ushbu filmning yaqinda ikkinchi qismi ham premyera qilindi. Har doimgi gapimiz, mana shunaqangi qiziqarli kontentlarni o'tkazib bormaslik uchun sahifamga obuna bo'ling. Bugungi reytingimizda 1-o'rinni Smoking filmi egallaydi. Bu albatta mening shaxsiy tanlovim. Ushbu filmda oddiy haydovchi qanday qilib birdaniga super agentga aylanib qolganligini ko'rishimiz mumkin. Ajoyib komediya film. Jeki Chan jasorat, mehnat hamda kulgu ramzi. Uning sizga yoqadigan yana qaysi filmlari bor? Izohlarda qoldiring.